Assalomu alaykum aziz admichilar va YouTube kanalimiz a'zolari. Hozir men orzu qilib kutgan ajinni 20 minutda shundoq yozib bloklab kulganda ham ajinni umuman ko'rintirmaydigan zo'r krem, botoks krem zakaz qildim. Zakaz qildim, endi yetib keldi mana. Ochyapman. Odamlar mana shu kremga juda ham zo'r. Haqiqatan ham 20 minutda kulganingizdagi ajinlaringizni o'sha shundoq yozadi, yozib qotiradi. Juda ham zo'r. Mana endi suramiz. Voy, qancha orzu qilgandim shu kremni. Ko'rinishi mana bunaqa holat. Uzunligi mana shuncha. Uzunligi mana shuncha. Endi buni suramiz. Yuzimizga mana bu joyimizda. Qayerda bo'lsa ajinimiz avj olayotgan bo'lsa, o'sha joyga suramiz. Mana bu joyga. Mana bu joyga, mana bu osilayotgan joyimizga tepaga ko'targan holatda suramiz. Mana bunday qilib surib qo'ysak, bu ajin krem 20 minutda tekis qilib yozadi. Qo'shimchasiga buni 3 oy to'xtatmay ishlatsangiz, umuman surmay qo'ysangiz ham ajin umuman yaqinlashmaydi. 2 yilga bloklaydigan eng zo'r qimmat krem. PVC ham kerak emas deb zo'rg'a sotib oldim. Begona komandani liderlaridan zo'rg'a sotib oldim. Endi xudo xolisi mana o'zim mazza qilib ishlataman. Yosh katta ayollarimiz obvezatelni olinglar. PVC ga ham qiziqmaylar, puliga ham qiziqmaylar. Tez olinglar. O'zi 16 dollar.